Ey, go'zal! Qarasam, bugun iching huvillab qolibdi, a? O'rtangdagi bu bo'shliq tinchlik bermayapti chog'i. Voy boy, boshlandi yana. Eshit, ey goshli baron, tormozni bos. O'zingni grill deb o'ylama. Oddiy ko'cha rastasidan olingan sosiskasan. Jonginam, sirtimga emas, ichimdagi potensialga qara. Ko'rib turibman, qurib qaqshab yotibsan. Senga ozgina сок kerak. Tasavvur qil, ikkimiz mana bu pechda 40 sekund bir terlasak, sen yumshab ketasan, men esa bo'shliqni to'ldirib shishib ketaman. Voy, buncha buzuqsan. O'zingcha hamma teshikka tiqinman deb o'ylaysanmi? Men aytgancha ichimda shering kalbasasini kutayotgandim. Senga o'xshagan arzon sosiskani emas. E'tiboring uchun, men fransuzcha булочка man. Hatto ustimda sedanali sepkillarim ham bor. Bo'lka non emasman senga. Unda вообще zo'r-ku. Fransuz xonimlar uzun maqtovlarni yaxshi ko'radi. Eshit, balki men kalbasa emasdirman, lekin silliqman, tarangman va ichingga lip etib yog'dek kirib olaman. Rozi bo'lsang, seni hayotingni mazmun bilan to'ldiraman. Silliq va tarang mazmun bilan. Hatto ketchupni ham gaplashib qo'yganman. Mazmun bilan to'ldirarmish. Sen oldin egningdagi salafanni yechib ol, bo'lmasa xuddi o'sha narsada tug'ilgandek ko'rinyapsan. Eshitishimcha, kecha холодильник da горчица xonga ham shunday gaplar aytibsan. Shuning uchun seni gaplaringga ishonmayman, go'shtli baron. U shunchaki ish yuzasidan bo'lgan edi. U meni ozgina yog'lab qo'ydi xolos. Lekin sen mening uyimsan, jonim. Mening yumshoqqina xamirli ko'rpachamsan. Bunchayam shilqim bo'lmasang ey. Mayli, roziman. Faqat mayonezsiz. U meni semirtirib qo'yadi, qornimni tarvuzdek qilib. Lekin ogohlantirib qo'yay. Agar vaqtidan oldin portlab ketib, butun xamirimni shalabbo qilsang, o'sha joydayoq ajrashamiz. Jonim, men молочный man. Oxirgi tishlamgacha formamni yo'qotmayman. Qani unda, uchdik mikrovolnovkaga, u yerda haqiqiy jazirama qilamiz.